akam. Siz uchun M-Paket X6 ni gaplashib qo'ydim. Arzon narxladi. M-Paket. Salonlar hali ideal bo'lib turibdi. Karbon ishlatilgan, alkantara qilingan. Sizga yana nima kerak, Jahongir aka? Bu mashinamingiz 2019-yil atiga 67 ming yurgan bosor. Endi Jahongir boy aka. Voy. Bu mashinada o'qib ketasiz-ku, Jahongir aka. Sportivniy salonda va sportivniy mashinada bosvorasiz deyman, Jahongir aka. Sekin yopib qo'ysangiz o'zi tortib oladi-yu. Sportivniy diskalada. 3.3 twin turbo bo'lsa, stage 2 qilingan bo'lsa, oldilar body kit qilingan bo'lsa, bosormaysizmi Jahongir boy aka? Jahongir aka, pulni pulga ururmasdan ham sport, ham komfort mashinani oling. Egalari bilan kelishib siz uchun $69,900 ga tushirib qo'ydim, bosoring endi boy aka.